سير لي أمري أحلل عقدة من لساني يفقه قولي bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vassalotu ala rasulillah vabaad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz qadrdon birodarlar aka uka opa singillar e, mana bir qancha kunlardan beri e, inshaalloh e, amalga oshadi sabr qilaylik oldimizda e, katta e, rejalar bor shulardan e, bittasi quron kurslari tashkil qilish bu quron kurslarini test rejimi ya'ni dastlabki bosqich harakatlari hozir qog'oz kiritilgan harakat boshlangan degan o'shalarni birinchi xushxabarini yetkazish hammamizga nasib qilsin bu xushxabarni ko'proq odamlarga yetkazishinglarni iltimos qilamiz sababi haqiqatda aytilayotgan gaplar bizni xalqimizni ko'zini shamg'alat qilish uchun emas edi real voqelik to'g'risida va aytilayotgan gaplar berilgan va'dalarga inshaalloh harakatimiz qo'ldan kelgancha to'g'ri yo'nalishda edi va buni natijasini mana birinchi xushxabarlar sifatida qabul qilib turibsizlar alloh subhanava taolo buni muvaffaq musharraf qilsin bu xonalar hozir birinchi boshlang'ich xona mana doskalarni qilingan bismillahyozib qo'yishibdi bu yerda e, hazrat rohimullohni tarix kitoblari bor ekan mana bu yerda qur'onlar endi yani, qur'on ta'limlarini alloh nasib qilsa e, kelinaveradi hozir sebzorda <coughs> korzinka bor bilamiz karzinkadan o'tishingizga yuqoriga ya'ni o'ng tomonga buriladigan burilish bor o'shandan to'g'ri tepaga chiqsangiz e, o'ng qo'lda shunaqa e, kurs e, ya'ni islom sivilizatsiya markazini kursi bu e, rasman ya'ni e'lon qilindi saytlarda berildi e, yana boshqa joylardan o'z imkoniyatlarimiz bilan ya'ni o'zbekistondagi islom sivilizatsiya markazi bu ishni boshladi qur'on kurslari boshlandi aytayotgan e, gaplarimiz mana isboti yuringlar hozir a'zolar uchun ham alohida suhbatni qilamiz bu xonada bormiassalomu alaykum va rahmatullohi uzr bir ikki minut sizlardan suhbatni olsak bo'ladimi keling hop bu xonada mana yoshi keksa onaxonlarimiz singillarimiz opalarimiz quronni bugundan ya'ni test rejimida boshlashyapti inshaalloh alohida bu bu ayollarga alohida e, ya'ni kelgan odamlarni saviyalari o'lchanadi masalan ba'zi odam muallim sonini tugatgandir ba'zilar endi boshlayotgandir lekin shu test rejimida kategoriyalarga bo'linadi va inshaalloh nasib qilsa bu ishlarimizni kengaytiramiz hozir toshkentda birinchi markazimiz yana e, bu samarqand darvozada katta yani kattatta joy bor yana qattadir bir ikkita joylarni ko'rib yuribmiz va bu butun viloyatlarga tarqaydi biz hozir rasman o'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazini xodimi bo'lganimiz uchun peshqadamlik qilyapmiz hozir bizdan boshqalar o'tib ketgani yo'q bu e, baxtiyor talabalarni ko'rib turibsizlar inshaalloh qur'on o'qishyapti bu yerda hozir qaysi saviyada ya'ni qur'on boshlashgan a boshlang'ich inshaolloh alloh nasib qilsa bu masalalarni yana kengaytiramiz rahmat sizlarga alloh ajr bersin zehninglarni ochsin ho'p xonalar to'g'ri hozir kichikroq ekan sekin sekin boshlang'ichimizni kengaytiramiz bu yerda ham mana bir xona hayajonlanyapman o'zim hop inshaolloh biz ham bir dostkaga yozib qo'yaylikiro iqro bismi robbikalai holaqda bedan keyin alif bormi yo'q bilmayman lekin e, bismillahda bor iqror bismi robbikal lazida menimcha bor inshaalloh robbil alamin boshladik mana bismillah deb aytilgan ishlar qilinayotgan harakatlarga azizlar qo'ldan kelganlar targ'ib tashviqot bilan boshqa birodarlarga buni ilinish bilan va eng kamida duo bilan bu ishlarga hissa qo'shaylik inshaalloh biz harakat bizdan g'alaba zafar ollohdan inshaalloh bu ishlarni yanada kengayishligiga borib borib barcha musulmonlarimizga boshlang'ich qur'on ta'limotlari kelajakda boshqa rejalar ham bor ilk islomiy ta'limotlar masalan aqida haqida fiqh bular ham inshaalloh rejada bor biz masalan bizdan taklif so'ralganda aytganmiz qur'on hozir boshlandi inshaalloh ular ham bo'lsa kerak hop hozir e larga murojaat qiladi bu yerda bu yerni adresi o'sha berilgan adresda to'g'rimi to'g'rimiaka yaxshimisiz kelib bu yerda murojaat qilinadi inshaalloh ro'yxatdan o'tiladi kategoriya sinaladi va o'ziga yarasha kurslar tashkil qilinadi bu yoqdan bitta xona assalomu alaykum yaxshimisiz yaxshi yaxshimi hop bu yerda psixologiyami psixologiya yo'nalishidi ham ha o'shu psixologiyasi oilaviy psixologiya bo'yicha xalqaroaka oshirgan ustozlarimiz bor shu atsiqohalolar merosi ajoyib bo'lgan ekan shuni ham boshlab turibmiz alloh barakali qilsin inshaalloh ayollar erkaklar o'ziga xos tanlov asosida inshaalloh o'qishlar davom etadi shu xursandchilik uchun alohida video qilaylik dedik rahmat ishinglarga duvoch alloh kuch hmm. quvvat bersin hop rahmat ishinglarga duvoch biz xursandchilikni Dağ, bir ko'rishib ketaylik dedik rahmat hop biz tashqariga chiqamiz adresni ko'rsatish uchun ham bir sizlarga ozgina videoni davom ettiraylik

o'quv markazi arab tili e, ingliz tili rus tili e, iltslarni beradi deyapti xullas e, mana bu joyda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi huzuridagi o'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazi qoshidagi allomalar merosi ta'lim markazi telefon nomer pastidagi asosan telefon shu yuqoridagi telefonni juda ko'p kub, qilib şey u uh. <laughs> shaxsiy telefon edi menimcha man ham qo'yib yuboribman mana shu yaqinlashtirib ko'rsatasiz to'qson beshlik bir yuz to'qson sakkiz yigirma to'rt qirq ikki murojaat qilasizlarho'p birodarlar hozir labzagda kattaroq joy tayyorlanayotgan ekan inshaalloh uni ham hozir iloji bo'lsa ko'rsatamiz yokioch uni ochgandan keyin ko'rsatamizm hozir chunki bizni bir joyga bir va'damiz bor ekan yana xushxabar labzagda yana kattaroq bir joy aynan shu qur'onni o'ziga qaratilyapti alloh nasib qilsa bu xushxabarlardan o'rtoqlashamiz duo qilinglar 3-4 kun oldin e, bu yoqda masjidda ochiq oydin debat ya'ni ochiq savollarga berilgan javoblarda berilgan va'dalarimizga inshaalloh bittasiga amal qildik qolganlarni ham umid qilamiz bo'ladi birodarlar ya'ni men nima demoqchi edim diniy ta'limga ruxsat xususiy tartibda ruxsat berilishi kerak degan gap xatarlari plyuslari minuslari ni hisobga olib undan ko'ra bor imkoniyatdan foydalanaylik degan edik biz mana shu o'sha imkoniyatdan foydalansa bo'lishligiga isbot bizga berilgan hozirgi qonun qoidalarga ko'ra qilsak bo'ladi qila olamiz ya'ni ya'ni bizni nizom taqiqlamagan u haligi ba'zi masalalardagi taqiqlar odamlar o'zi to'qib olgan ya'ni oliy ta'limga o'rta maxsus ta'limga qo'yilgan ba'zi taqiqlarni umumiy deb tushunib olishgan o'shaning uchun qonunni noto'g'ri tushunishlikda noto'g'ri xulosaga bormaslikni taklif qilgan edik inshaalloh o'sha taklifimiz bo'yicha bu yangilikni ko'rsatdik alloh taolo ziyoda qilsin barchalarimizni yaxshiliklarda xizmat qilishlikda eng kamida duo qilishlikda va bo'lar bo'lmas muxolifat